Hammaga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan. Biz bugungi videoda Taco Bazaga harakat qilamiz. Va menda juda ham ko'p Taco Brainrotlar bor, ko'rgan bo'lsanglar ekan. Ikkinchi akkauntimda ham ko'p Brainrotlar bor. Bu oddiy akkauntni man singlim uchun ochaman, lekin singlimga bu akkauntni qo'yish uchun mana shu akkauntni olamiz. No, la polizia. Mana narigi telefonda ovoz chiqyapti. Dud dud qilib. Mana Casa Dio Vampiro. Do'stlar. Eshityapsizlar ham. Keyingisini ham olamiz. Xo'sh. Mana лавовый bazani Tacorita bicicletta. Aytayotgan bo'lsanglar, bu лавовый bazam birinchi olgan bazam shu лавовый bo'lgan. Chipso al queso. Los Tibidacos kerak, endi Los Burritos kerak. Chunki man Los Taco ko'p ochmayman. Ochsam ham unaqa Los Nu, my hot spotsitos. Unda. Lekin Skibidi ba'zan Skibidi tualet toza Swiggy Bros. Yana Los Burritos. Los burritos. Capitaco. Los tipi tacos. Endi yana qoldimi? Bo'ldimi? Qani? Video kam bo'pti, lekin qiziq. 1, 2, 3. Yo, Taco Baza. Dedi bunga ham 1. To'xtanglar, to'xtanglar. 1, 2, 3. To'xtang, 1, 2. Yo, ikkita Taco Baza kirib. Buni ko'raylikchi. Yo. Dahshat turibdi. Mana shu kirib. Yo'q, kirib bo'lmas ekan bu yoqqa. Yo'q. Agar Brainrot to'g'rilayotganda shuni unutib bo'lasizlar-ku, admin panelinglar bilan shuni raketani qo'yib unga chiqib yuborasizlar Brainrot to'g'rilayotganlarda. Bemalol chiqib olib mana shu yerda yurasiz. Agar anavi uchadigan bo'lsa, sizlarni oldinglarga chiqib oladi, agar uchadigan yo'q bo'lsa, sizlar bemalol uni o'yindan chiqib ketguncha shundoq qilib yuraverasizlar Brainrotda. Endi mana shunaqa skinlarni anaqa olishni ko'rib qo'yganimda, shunaqa skinni olishim bilan sen mana bunaqa joyda yurib bo'lmaydigan qilib qo'ygandim-ku. Bundoq qilsam, bundoq. Birinchi o'rinda qo'lni tushib ketaman, yo'q. Mana hozir chiqaman, tushib ketaman-da. Tushib ketaman. Ya bu skinlar aldirgan-ku, demak youtuberlar anaqa aldashgan bo'lsa kerak. Sakrash bosmay. Demak youtuberlar aldagan bo'lsa kerak deb shundoq qilib qilsam ham anaqa tushmayotganda, shunda bitta YouTube'da ko'rib qoldim. Sen men mana shunaqa dan yurib olmaydigan qilib qo'ydi, yurib olmaydigan qilib qo'ydi deb bittasi YouTube'da chiqibdi. Shunga ha, bo'ldi dedim. Bekorga Robux minus bo'ldi dedim. Mayli, oddiy-ku 99 Robux, lekin 99 Robux. 99 Robux bu skinga ketgan. Mana skinga hozir. Xo'sh, mana bu skeletli joyi. Короче, общий 99 Robuxlikdan olingan. Mana bu ikkita qo'li 99 Robuxlikdan olingan. Mana bu oyog'i ham boshqa 99 Robuxlikdan olingan. Kallasi 30 Robux, uni kallasida kalus kallasi bor 30 Robux. Mana bu boshga kiyadigan 10 Robux. Orqasiga PlayStation bir bo'limi 40 Robux. Нормальный ko'p Robux ediyor. Xo'p, bo'pti, hammaga xayr bo'ldi. Как раз 5 minutli video. Bye bye.